Sizlarni ham ko'chada ko'rganda amaki, doda deb yuborishyaptimi? Lekin men o'zimni jismoniy faolligimni unaqa deb hisoblamayman, chunki man Black Steak qabul qilaman. E'tibor beringlar, bu sizlarga maqtash uchun просто так reklama emas, bu vitaminlarning haqiqiy monstri bu. Foydalarini bir boshdan tezlik bilan sanab o'taman. Tarkibida vitamin D3, omega, ashvaganda, yana tarkibida vitamin C, sink, nootropik komponentlardan DMAE ham bor. Yana kamiga magniy, kalsiy. Qaranglar, yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Bu insonda kerakli bo'lgan filtr jigarni tozalashga yordam beradi. Jigarni har xil infeksiyalardan, kasalliklardan himoya qilib turadi. Miya faoliyatini yaxshilaydi, fokusni, e'tiborni bir joyga jamlashga juda ham katta yordam beradi. Suyak bo'g'inlarni yaxshilaydi, paylarni mustahkamlaydi. O'spirin yoshdan, ya'ni 16-17 yoshdan boshlab 150 ga kirgan dodalargacha, buvilargacha tavsiya qilamiz. Iloyim 150 ga kirib yuringlar. Tavsiya qilamiz Black Steak. Eng yaxshi multivitamin. Buyuk Britaniya mahsuloti.